Jurnalistika bakalavriat ta'lim yo'nalishi bo'yicha bakalavrlarning kasbiy faoliyati quyidagilarni qamrab oladi. Ilmiy tadqiqot, tashkiliy boshqaruv, loyihaviy konstruktorlik, axborot tahliliy faoliyat. Fanlar akademiyasi va tarmoq ilmiy tadqiqot institutlari va markazlarida hamda oliy ta'lim muassasalarida ilmiy tadqiqot faoliyati, davlat va nodavlat tashkilot, korxona va muassasalar, kompaniyalar, firmalar, ishlab chiqarish birlashmalarida boshqaruv faoliyati, ommaviy axborot vositalari, davlat boshqaruvi organlari, davlat va nodavlat organlari axborot xizmatlari, jurnalistik faoliyati. O'zbekiston Milliy teleradio kompaniyasi tarkibiga kiruvchi teleradio kanallarida jurnalistik faoliyati, Milliy media birlashmasi tasarrufidagi teleradio kanallarda jurnalistik faoliyat, axborot va reklama agentliklari faoliyatini tashkil etish va boshqarish, internet tarmoqlari, saytlar, ijtimoiy tarmoqlar faoliyatini tashkil etish va boshqarish. Davlat boshqaruvi organlari, vazirliklar, korxona va idoralar matbuot markazlari faoliyati, jamoatchilik bilan aloqalar, PR va axborot xizmatlarida faoliyatni tashkil etish va boshqarish, nashriyot, matba, konsern va bosmaxonalarda faoliyatni tashkil etish va boshqarish. Davlat boshqaruvi organlari, vazirliklar, korxona va idoralar matbuot markazlarining faoliyati. Axborot bilan ta'minlash faoliyati. Jurnalistika ta'lim yo'nalishi bo'yicha bakalavriat bitiruvchilari pedagogik qayta tayyorlashdan o'tganidan keyin professional ta'lim muassasalarida ta'limning vakolatli boshqaruv organlari tomonidan aniqlanadigan umumiy kasbiy va ixtisoslik fanlarini o'qitish bo'yicha pedagogik faoliyati bilan shug'ullanish huquqiga ega bo'ladi.